Assalomu alaykum hammaga. Biza yana bitta mana halol go'shtlarni topdik. Bu yerdan biza, bu yerda faqat qo'y go'shti ekan hozir bu холодильник da mana. Son. Sonlar. Mana bu yerda sonlar, qo'ldan kesilgan jiz qiladigan ovqatlarimizni qilamiz, mana jiz degan. Gap yo'q, zo'r ekan. Bu yoqda лахм lari. Man bitta narsaga qoyil qoldim bu. Man biqin bilan корейка ni qaranglar. Gap bo'lishi mumkin emas. Mana kesib qo'yganini qaranglar. Корейка lar ham bor, вообще качество zo'r. Biqin bilan birga kesib qo'yibdi. Qaranglar, вообще gap bo'lishi mumkin emas. Mana bu qo'l. Qo'l. Gap yo'q. Bu yerda yana bitta